Bana aynı peyde hafif kodunuz hafif hafif. Gezgen o konunu güvenliş halatları hafif yaptı. Şimdi neticesi de bu yol hatırlat mahallelerde bana bu 23 mahallelerde gaz hamlatı yaklanışı yaptı. Bismillahirrahmanirrahim. Bosma. Mana akalarimiz, mana akalarimiz rit qilishgan ekan, mana uyimizda Xudoga shukr mana gaz yonib qoldi akalar. Mana mana shu narsa hammamiz yonadi agar. Yetadi-da hamma. Hammaga insof bersa, bu kun o'tib ketadi aka. Mana shu pechka bilan akalar mana shu gazni stav metda yoqib turib, qizim kirgitdi olib yuboring, qayerda? Aka, mana shu bir hafta 10 kun bo'ldi aka, mana shu yerda gaz yo'q. Mana shu gaz yonardi aka. Mana hozir yoqamiz, ko'rasizlar. Mana shu yonmayapti aka. Mana shu mana akalar, jitcha bo'lsa ham mana yondi aka. Qizlarni ishda dars qiladi aka. Hozir iloji yo'qligidan ana uyda yer taxlayapti. Hammasi ishda dars qiladi, mana. Mana shu gaz 10 kundan buyon yo'q, mana yonib qoldi-yu aka. Bolg'a bormidi? Bu mana matroda o'tib, bang bang. Qo'yib yuboring mana shu yerda nima qilaymi? Sindirib tashlaydi. Ochib ketaveraymi? Asl sindirib tashlaydi. Sindirib boribsa 56400 ta xonada. 56400 dagi yetarli limit kelyapti, lekin gidravlika buzilgan. Sabab hamma motor qo'ygan. Endi mana shu motorlar yo'q bo'lsa, mana agar kecha kunda sizni umuman hududingizda svet o'chdimi? Ha, mana shunda zo'r bo'ldi aka. Mana ko'rdingizmi? Shuning uchun endi biz hamma vaqt qorong'ilikda o'tira olmaymiz-ku. Endi bitta odam g'ovullasa, siz ham g'ovullamaysiz-ku. Bitta odam o'g'irlik qilsa, demak, mumkin ekan deb siz o'g'irlik qilmaysiz-ku. Biz hammamizni yo'q, majbur bo'lganda ham jinoyat qilib bo'lmaydi. Majburlikda ham jinoyat. Bu oxiratimiz bo'ladi. Men bilaman. Endi siz mana siz gapiryapsiz. Menda ko'p qavatli betondagilar bor. Ular uyiga ishtima olib kira olmaydi. Sizku sandali qilasiz yoki nima qo'y, pechga qo'yatmaylar, bir marta remont qilardingiz bahorda. Qorayib ketdi deb. Sizda imkoniyat bor. Lekin imkoniyati yo'qlar bor, ular ham o'tiribdi. Bularni uyiga gaz yetib bormayapti. Mana shu motordan pastdan. Shuning uchun hammasi mana shu odamlarda hozir biz bozorlar hamma joyda buni bekitdik. Hamma joyda olib keladiganlarga ham odamlarga ham tushuntiryapmiz. Bu endi oxiratni o'ylashimiz kerak. Bu hayot o'tadi. Oxiratda buni so'rov bor. Shuning uchun men sizni oilangizni mehnatkash oila deb bilaman. Bu mahalla hammasi mehnatkash. Hammasi yoshidan kopsasigacha mehnat, kechirik kunduz kallasida mehnat qilib shu bitta narsa daromad olsam faqat mehnat bilan. Shuning uchun mana bu masalalarga to'g'ri qarab mana hozir nima ishlaydi, g'iripch ishlaydi. Mana sizlarning yetkalaring bor. Bu dang'arak g'iris, mini g'irisdan ko'radi. Yetkani hammasi bu odam tashlagan. Hech kim hozir xonasida o'tirgani yo'q. Dang'aradan keladi. Dang'arak g'irisdan keladi, minida. Shu yetkadagi kim keladigan bo'lsa, sizni yuzingizdan kiyim kiradi. Hammasini motorini yig'ishtiradi, iloji yo'q. Kiradi, podvorni ham qot qiladi. Turbalarni tekshiradi. Endi davom etadi. U birdaniga bo'lmaydi. Lekin gazni keltiradi. Mana g'irifchilar ishlaydi. Yuringiz xotirjam bo'ladi. Ishingiz baraka beradi. Ertalabki duoingiz o'tadi. Shu tip. Modemlari. Bu nimaniki ekan? Non. Non deki. Mana bunday chiqib turib, buni ketyapti.